Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Biz va'da qilgan полный mebellarni Marg'ilonga olib keldik, aziz obunachilar. Chiroyli qilib, mana chorshanba, payshanba kuni qo'yamiz dedik, videosini olyapmiz. Hamma mebelni terdik. Кровать, shkaf, спальня turlarni bitta xona joyga terdik. Уголой divan, kravatlarimizni отдельный qilib, xudo xohlasa, 2 kun, 3 kunda qo'yamiz ularni, aziz obunachilar. Hozir ulgularimizni oldik. Shkafimiz, спальня turlarimiz bitta bor. Yetarlicha, 10 tadan oshiq. Men buni bittadan обзор qilib beraman, aziz obunachilar. Marg'ilonda filialdamiz, bu Marg'ilonda. Bu родной akamlar. Xo'p, bittadan man hammasini обзор qilib beraman, narxini akam aytib beradilar. Bu спальня turimiz bor. Eni 180 bo'ladi. Uzunasiga 220 bo'ladi, aziz obunachilar. Тумбочка lari bor, светильник lari bor, trimolari bor, katta shkafi bor. Bularni ruchkalarni qo'yamiz. Bir ikkita narsalarni qo'yib o'tamiz, aziz obunachilar. Xo'p, bu kravatimiz ikkita тумбочка si bilan akril bo'ladi, aziz obunachilar. Trimosi, ikkita тумбочка, kravati bosh tomoni katta bo'ladi. 170 ga 220 bo'ladi, aziz obunachilar. Bu kravatimiz, тумбочка larimiz nechi pul? 1 700 000 so'm. 1 700 000 so'm, aziz obunachilar. Katta перхошка miz bor, aziz obunachilar. 220 ga balandligi 2,5 metr bo'ladi, aziz obunachilar. Ikkita aynagi bo'ladi, aziz obunachilar. Bunday ochilganda, aziz obunachilar, перхошка holatlari, bu burchaklari. Endi bahoni o'zlaring beraverasizlar. Narxi nechi pul? 1,5 million so'm. 1,5 million so'm, aziz obunachilar. Xo'p, katta mu kattaligini qarang. Bu турецкий fasonda qilib yasalgan, chekkalari profil bo'ladi. Bu aynak bo'ladi, aziz obunachilar. Tepasi akril bo'ladi. Bu 100% MDF dan qilingan, aziz obunachilar. Kravatlarni yonlarida o'zidan tortmalari bor. Bu matrasini полный yangi qo'yib beriladi, aziz obunachilar, qoplatib. Xo'p, kravati 180 220, o'zini тумбочка, yonlarida ikkitadan g'aladonlari bor. Buni narxi nechi pul? Bu 4 million so'm. 4 million so'm, aziz obunachilar. Endi bu shkafni qarang. Italiya mahsuloti. Bu hatto changini ham artganimiz yo'q. Eni, aziz obunachilar, 3 metr, bo'yi 240. Buni gigantligini qaranglar. To'rtta aynagi bor, ikkita eshigi bor. To'ralasi ham, olti eshigi ham ochiladi, aziz obunachilar. Buni narxi nechi pul? 2 million so'm qilib beramiz. 2 million so'm, aziz obunachilar. Namangan, Andijon, Farg'onaga mutlaq доставка larimiz bor, aziz obunachilar. Kelinglar endi, bu shkafni qarang. Bu shkafni qarang. Камбервенный qilingan, holati juda ham chiroyli holatda. Buni вешалка, полка lar hali qo'ymaganmiz, aziz obunachilar. Ichida hamma komplekti bor. Buni narxi nechi pul? 1 600 000 qilib beramiz. 1 600 000 so'm, aziz obunachilar. Keling, endi bu kupe shkafimiz ham bor. Eni 160, balandligi 240 bo'ladi. PVX da ishlangan holati, bu eshigi ayni, bu tomoni eshikli bo'ladi. Bunday ochilganda вешалка, bu tomoni полный полка bo'ladi, aziz obunachilar. Buni narxi nechi pul? 1,5 million so'm qilib beramiz. 1,5 million so'm, aziz obunachilar. Endi keling, u katta narsani ko'rsataman. Bu mana uni qarang, aziz obunachilar. Eni, aziz obunachilar. Bu eniga, bo'yiga baho beringlar. Buni kravati ham bor, olti eshikli shkafi bor, bo'linadi. Kravati eni 170, uzunligi 210 bo'ladi, aziz obunachilar. Kravatni ko'rsating. Matraslari ortoped, holati идеальный holat, aziz obunachilar. Xo'p, endi oppoq спальня ni so'rovlayman mandan. Oppog'ini topib qo'ydim. Kravati 180, uzunligi 220, akrildan, 100% MDF dan qilingan bu ham, aziz obunachilar. Xo'p, ikkita тумбочка si, kravati, kravatni enlari ham, yonlari ham akril bo'ladi, aziz obunachilar. Buni aynagi bor, aynagi qo'yib beriladi, aziz obunachilar. To'rt eshikli shkafi bo'ladi. Eni 260, balandligi 2,5 metr bo'ladi. Bu chekkada narsalar qo'yib qo'ysiz bo'ladi. Bu ikkita eshigi ochiladi. Bu tomoni ham полка li bo'ladi, aziz obunachilar. Xo'p, buni narxi nechi pul? Buni 4 million so'm qilib beramiz. 4 million so'm qilib beramiz, aziz obunachilar. Xo'p, shkafimiz bor. Juda ham katta. Videomiz cho'zilib ketadi. Men tez-tez ko'rsatib beraman. Narxlarni telefon qilsalaring, telefonda bo'ladi. Sizlar uchun bitta narsa olib qo'yganman. Keling, operator. 8069 legenda. Mana uni qarang, rangini qarang, aziz obunachilar. Haqiqiy атласный. Bu Toshkent, Xitoy bilan birga bir ishlangan, aziz obunachilar. Shkafi eni 290, balandligi 260 bo'ladi, aziz obunachilar. Bu kravatini qarang, aziz obunachilar. Kravatini matrasi hozir boshqa qo'yib qo'yilgan. Buni matrasi salafanda turibdi, aziz obunachilar. Kravati 180 ga, matrasi joylashuvi 220 bo'ladi. Trimosi bo'ladi. 170 ga 210 bo'ladi, aziz obunachilar. Birorta joyda defekti yo'q. Holat идеальный holati. Buni narxini man aytay, akam aytmaslar. 500 dollar. Shahar ichida доставка lar bor. Keling, endi buni ko'rsating. Oh, menga eng yoqqan ranglardan bittasi молочный, oq bo'lib, oq bas. Слоновый ko'sam qoladi. Bu молочный rang. Mana uni qarang. 2 metr, 220. Tumbichkalarni yumalaligini qarang, mana yondan ko'rsating. Bu aynagi bor, katta aynagi. Buni qo'yolmadik. Ertaga rasmlarni qo'yib beraman. Shkafi bor, aziz obunachilar. 280 balandligi 220 bo'ladi. Bu овальный bo'ladi, oyoqlari, holatlari. Bu qarang, aziz obunachilar, bundan ortiq nima kerak sizlarga? Xitoy original chesteri bor. Tremosi bor, кровати, ikkita tumbichka, shkafi bor. Buni narxi, aziz obunachilar, $800 sizlar uchun. Toshkent, Farg'ona, Namangan, hamma joygacha доставка qilib beraman. Endi mumkin mana 3 metrlik shkaflaring bormi? 2,5 metr, 3,5 metrlik shkafim bor. Buni qarang, 3 metr deysizmi buni endi? Qanaqa deysiz, o'zingiz bilasiz, yo'q deb ya'ni ikki eshik kupe bo'ladi, poyezdni kupeni bunday ochasiz, bu mebelni ham ochib qo'yaverasiz shunday qilib. Holatini ko'ring. Endi bu кровать ini qarang, кровать ini. Uh, bu кровать ga endi bilmadim. Кровать i 210 ga 220 bo'ladi. O, materialni qarang, balandlik boshim bilan tengmi. Aziz obunachi, tumbichkalari ham katta-katta bo'ladi. Trimosini ko'rsating. Trimosi 2 metr, 220. Chesterda qarang. Bu chester ham o'zi shkaf shekilli, shkaf deymanmi, chester deymanmi, endi bilmadim. Buni narxi $700, aziz obunachilar. Andijongami, Namangangami, Farg'onagami доставка ham qilib beraman. Keling. Турецкий Istiqbol, buni ruchkalarni qo'yganimiz yo'q, aziz obunachilar. Holati zo'r holatda. Bu Istiqbol mebeldiki, matrasi ham o'ziniki Istiqbol bo'ladi. Турецкий holati zo'r holatda. Buni sizlar uchun 4,5 million qilib beraman. Shkafi, ikkita tumbichkasi, trimosi, mana shu yerda ozgina kelyapti. Defekt bo'lib qolgan, to'g'irlab beramiz, идеальный qilib. Xo'p, спальня turlarimiz juda ko'p. Bundan tashqari bemalol pastga telefon nomerlar qo'yamiz. Bog'lanib, sunnatiga gaplashsangiz ham bo'ladi. Akamni nomerlarini qo'yib qo'yaman. Bemalol bog'laninglar. Bu Marg'ilonda filialimiz, кровать ga boshqa narsalarimiz ham bor. 3 kun, 4 kun ichida qo'yamiz, xudo xohlasa.